Assalomu alaykum. Sizlarga hech qayerda ko'rmagan usulliklarda tayyorlangan 5 barmoqni ko'rsataman. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, hamma sirlarini aytib o'taman. Videoni yo'qotib qo'ymaslik uchun saqlab qo'yishni unutmanglar. Biz ot go'shti va mol go'shtidan foydalanamiz. Birinchi bo'lib mol go'shtini kachalka qismini xuddi shunaqa ip bilan boylab olamiz. Ot go'shtini lahm joyini xuddi shunaqa pichoqda kesib yoyib olamiz. So'ng ichiga o'zidan chiqqan yog'i, ko'k piyoz, sur pomidor, tuz, zira sepib, rulet qilib o'rab olamiz. So'ng ip bilan videoda ko'rsatilgandek qilib boylab olamiz. Ma'lumot o'rnida aytib ketaman. Ot go'shtini 2-3 kun oldin tuzlab, ziralab qo'ysanglar, mazasi yana ham zo'r chiqadi. Qozonga to'ldirib suv solib, qaynab chiqqandan keyin ko'piklarni olib turamiz. Xamir tayyorlash uchun o'zingizlar porsiylarga qarab, un, tuxum, go'sht o'zidan chiqqan sho'rvasini solib, yaxshilab aralashtirib, qattiq xamir tayyorlab olamiz. Xamirimizni tindirib, orada ochib, mushlab turamiz. Shunda xamirimiz qattiq chiqadi. Tayyor xamirimizni videoda ko'rsatilgandek bir xil qalinlikda yoyib olamiz va to'rtburchak shaklda kesib chiqamiz. Shu taomga ajoyib mazza beradigan piyozni tayyorlash uchun piyozni xuddi shunaqa to'g'rab, murch, go'sht o'zidan chiqqan sho'rvasini solib, 5 daqiqa qaynatib qo'yamiz. Ushbu taomga yana ham mazza beradigan qazi va go'shtli mahsulotlarni o'zim ishongan Rozmetov mahsulotlaridan foydalandim. Sizlarga ham tavsiya beraman. Barcha mahsulotlarni kesib tayyorlab olganimizdan keyin go'shtimizni suzib olib, o'sha sho'rvasida tayyorlab olgan xamirlarimizni pishirib olamiz. Xamirimiz pishgandan so'ng laganga suzib, birinchi bo'lib tayyorlab qo'ygan piyozni solib, ustidan go'shtni taxlab tortamiz. Videoni yaqinlarga ham jo'natib qo'yinglar, ularga ham foydasi tegsin. Video yoqqan bo'lsa like bosinglar, xursand bo'laman. Mazali bo'ling ham. Xamirlar ham tirkillab chiqibdi ham. Go'shtlari yumshoq. Rahmat, mazali qilibsan.